hozirgi zamonda kelganda mana Elbijon chempion, qanaqa ko'rkam bola, qanaqa sportsmen. Men masalan shuni o'lganida men juda ham ta'sirlandim. U inson bayroq ko'taryapti, O'zbekiston bayrog'ini ko'taryapti. Nechta erkak qarab o'tirdi ya, nechta erkak. Bitta ayolchalik bo'lmadi o'sha erkak. Bitta ayolchalik bo'lmadi o'sha erkak. Elbek Rahimov sirlar fosh bo'ldi. Aytishlariga qaraganda o'limda albatta Elbekni ham o'zini aybi borligi ma'lum bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, bundan tashqari bir necha video murojaatlar bor. Aynan bu mavzuga oid hammasini hozir video davomida sizlarga taqdim etaman. Faqat bir ovoz beraylik aziz yurtdoshlar. Sportchilar bir-birimizni o'ldirmaylik. Bir-birimizni o'zbeklar bir-biriga pichoq tuxib o'ldirmasin deganlar bo'lsa, aziz yurtdoshlar like bosib ovoz berish mumkin. Yo'q, aksincha bir-birini ko'chada o'ldirib yo'q qilib yuborsin deganlar, mayli ular ham Allohning bandasi, dislike bosib o'z ovozlarini berishligi mumkin bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, bugungi videoda qoling, chunki video sizlar uchun. Ha, bu arada kommentariyaga fikr yozishni unutmang, chunki sizning fikringiz juda ko'p narsani hal qiladi. Marhamat, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Maks Madiyev kanalidasiz. Aziz vatandoshlar, bugungi yetib kelgan ma'lumotlar aynan sizlar uchun marhum Murodxon To'rayev sportchini marhum shogirdlari Elbek Rahim haqida bo'ladi. Adashmasam bir necha kun oldin shaxsan o'zim videosini chiqara olmadim. Videolar tarqadi. Elbek Rahimovni o'ldirgan bolalarning biri Aynan Elbekni tomonidan izvatsiya qilinganligi haqida video murojaatlar tarqab ketdi. Ya'ni o'sha o'ldirganlarning ichida bir qahramon shu narsani aytib o'tdi. Ya'ni meni bir kun oldin klubda olib ustimdan siydi, boshqa qildi degan frazalarni keltirib o'tgan. Endi aziz yurtdoshlar, bitta narsaga to'xtab o'taylik. Avvalambor bilasizlar, biz o'zbekchiligimizda, o'zi umuman dinimizda o'lgan odamni orqasidan ham yaxshi ham hatto yomon ham gapirish kerak emas aslida. Lekin xo'p, bu mavzu ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan bir pallada bitta narsani bilaylik. Blogerlarda 99% albatta sportchi taraf bo'lib, aksar o'sha o'ldirganlarni yomonlab chiqyapti va bitta narsaga e'tibor berish kerakki, bloger yoki jurnalist, sudya o'rtada realni inson bo'lish kerak. Nima demoqchiman? Aynan bizning sportchilarimiz, o'layotgan sportchilarimizni bir 99% aynan ko'chada sodir bo'lyapti va ko'chada, ko'cha sistemasida vafot etyapti. Bu degani, ming sportchi bo'lsin, ming kuchli olimpiyskiy bo'lsin, ko'cha tili bu boshqa narsa. Aziz yurtdoshlar, insonni g'ururi bilan o'ynab bo'lmaydi. Bilasizlar bu narsani. O'shaning uchun bitta narsaga e'tibor beringlarki, ko'chaga chiqyaptimi, demak, uni ham aybi bo'ladi. O'ziga yarasha aybi bo'ladi. Endi men bu o'ldirgan bolalarni aybsiz yoki bu o'ldirgan bolalarni qilgan ish to'g'ri demoqchi emasman. Faqat bitta insonni qoralayapmizmi, bir insonni oqlayapmizmi, uni qora tarafi ham borligini esdan chiqarmaylik. Men o'zimni fikrimni bildirib o'tdim. Men faqatgina Elbek uchun gapirmayapman. Hozir butun o'sha sportchilarimiz ko'chaga chiqib ketayotgani haqida gapiryapman. Va masalan, men o'zim ham sportda yurganman. Ko'p sportchi bolalarimiz ko'chaga chiqib ketib qoladi, ko'chaga qiziqib qoladi. Chunki o'sha ko'chada yuradigan do'stlari, ko'chada yuradigan oshnalari o'sha bolani yo'ldan uradi. Ketding, mana yerga boraylik. Ketding, u yerga boraylik. O'sha uchun bitta narsaga e'tibor beringlar. Bekordan bekor hech narsa bo'lmaydi. Nimadir sabab bo'ladiki, hamma narsa bo'ladi. Oddiy ko'chada novvoylik qilib yurgan bolada ham g'urur bor. Oddiy ko'chada lavash sotib yurgan bolada ham g'urur bor. U undan kutmashi mumkin undan haligi birodi o'ldirishini. Lekin insonni g'ururi bilan o'ynadinglarmi? Erkak kishini ayniqsa g'ururi bilan o'ynadinglarmi? Bir taraf bir kun emas, bir kun albatta o'zingizlarni boshingizga balo bo'ladi degan bizning o'zbekchilikda gap bor. Xullas, nima demoqchiman? Hozir bir ayol Elbek haqida ancha o'z fikrlarini bildirib o'tgan. Albatta kommentariyaga o'zingiz fikringizni yozib qoldirasiz bu masala bo'yicha. Men bu videoni ko'rib opani albatta bir necha xatolarini o'zim uchun ya'ni bilib o'tdim. Ya'ni hozir video davomida o'zingizlar ko'ringlar. Sizlar ham o'sha narsani kommentariyaga yozasizlar. Marhamat. Hozirgi zamonda kelganda mana Elbekjon chempion, qanaqa ko'rkam bola, qanaqa sportsmen. Men masalan shuni o'lganida men juda ham ta'sirlandim. U inson bayroq ko'taryapti, O'zbekiston bayrog'ini ko'taryapti. Nechta erkak qarab o'tirdi ya, nechta erkak. Bitta ayolchalik bo'lmadi o'sha erkak. Bitta ayolchalik bo'lmadi o'sha erkak.
Men yetaman agar bo'lganimda jonimni mayli ichimga pichoq tiqsini da lekin o'sha bolani olib qolardim degan niyatlar bo'ldi. Eh, men bo'lmadim oldi deb. Qani shu erkaklarimiz, qani? Mana shu erkaklarimiz qani? Bizaga o'xshaganlarga imkon beringlar o'sha katta qorini kattalar tepada rahbarlar. Minsimaydi, hokim bo'ldi, bo'ldi, minsimaydi, hech kim eshitmaydi. Minsimaydi, hech kim eshitmaydi. Iymonlarga ham tegishli, hokimiyatlarga ham tegishli, iltimos. Hademey mana Allohning yuz Allohning oldiga boramiz. Payg'ambarimizni ko'ramiz. Nima degan odam bo'lamiz biz? Nima degan odam bo'lamiz? Bir-birimizni cho'qsak, bir-birimizni quvlasak, bir-birimiz o'lishiga qarab o'tirsak, ertaga nima deb javob beramiz u dunyoda? Nima deb javob beramiz u dunyoda? Barakani uchirmalaring O'zbekistonda turib. Umuman xayr barakani uchirib yuborsinlar. Alloh bizani ojiz qilib bir shu erkaklarimizga bergan. Mana men agar sizlarga yolg'on bo'lsa 15 yildan beri dokument yig'aman 15 yil. 15 yil bu kichkina surog emas. Agar men nima buzuqlik qilishim kerakmi yo zino qilishim kerakmi uy olishim uchun? Yo zino qilishim kerakmi uy olishim uchun? Mana iltimos sizlardan mana hozirgi zamonda kelganda mana Elbijon chempion qanaqa ko'rkam bola, qanaqa sportsmen. Men masalan shuni o'lganimda men juda ham ta'sirlandim. Qanaqa jasorat u, qanaqa shuncha mehnat qilib kelib, endi rohat ko'rib chempion bo'lib, u inson bayroq ko'tarayapti, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarayapti. Har kim bir o'g'lonib anaqasi emas. Nechta erkak qarab o'tirdi ya, nechta erkak. Bitta ayolchalik bo'lmadi o'sha erkaklar. Bitta ayolchalik bo'lmadi. Ayolim mardligim men shundan bo'ladi. Masalan, mana bitta ayol mardlik qilib o'sha Elbijon Elbek o'shani chempioni joylari jannatda bo'lsin. O'sha bolani himoya qildi-ku. Men aytaman, agar bo'lganimda jonimni mayli ichimga pichoq tiqsinida lekin o'sha bolani olib qolardim degan niyatlar bo'ldi. Eh, men bo'lmadim oldi deb. Qani shu erkaklarimiz, qani? Hozir nima uchun mamni qili kamayib ketyapti? Nima uchun biz O'zbekiston bir-birimizni qo'llab-quvvatlamaymiz? Nima uchun mana shu chempionlarni, obro'yi baland mana shu shug'ullanayotgan bolalarni Allohim aytgan ilm, ibodat hammasi martabasi ulug' bo'lani. Sport bo'yicha ham bu bolalarni bizni qadrlashimiz kerak, himoya qilishimiz kerak edi biza. Lekin shunga ham qo'li bormadi. Qanaqa o'zbeklarimiz qaqaqa qarab ketyapti. Nima uchun bizani o'zbeklarimizni shunchalik xorlashiga, bir-biringizni poddirishga qilish qolmayapti? Alloh bor-ku, mana shuncha ofat nima uchun kelyapti? Mana Murodxon To'rayev yo'qotishi, buni dardini yo'qota olmay, mana ikkinchisi Elbidim dardi boshlandi. Bu chempionlar faqat O'zbekistonni bayrog'ini ko'tarishku, O'zbekistonga yordamku bu. O'zbekistonni faxriku chetil inson chetildagilarni oldida. O'zbekistonda ham shunaqa o'g'lonlar bor deb turib yuksakku bu. Shunga ham yordam bermang. Iltimos sizlardan bir-biringizga oqibat bo'lib, bir-birimizni agar qo'llab-quvvatlasak hech bir ayol ko'z yosh to'kmaydi, hech bir ayol mardikor bo'lmaydi. Hech bir ayol chet elga ketmaydi, hech bir ayol birovni yerini tortib olmaydi. Hukm chiqaradi prezidentimiz, mana iltimos sizdan hamma imkoniyatlarni bering. Mardikor ayollarga keling, nima sababdan san chiqding deng. O'sha buzuq yo'lga kirib ketgan ayollarga nima sabab bo'ldi deng. Bu sabab bo'la olmaydi demanglar iltimos. Iltimos, bu zamonda hozir mehr oqibat kuchayib, kuchayishdi, uniga yo'qolib ketyapti. Yo'qolib ketdi. Mana shu Elbida ham agar o'sha hammasi kelmasin, 3ta erkak kelganda ham shuni olib qolgan bo'lar edi. Mana yo'q, behudaga hech qo'lidan bir ish kelmaydigan bolalarning qurboni bo'ldi u. U 20 ta o'shanaqa bolalarga ham arzimaydi Elbida mashq qilgan mashqlari. 20 ta bolaga ham arzimaydi. 100 tasiga ham arzimaydi o'shanaqa ko'cha zaltangi bolalarga. Mana biz o'shalarni turib-turib bizani vijdon qiynalyapti. Nahotki hammamiz qarab o'tirsak shu narsaga. Ozgina poddirishga kerak-ku bizga hammamizga. Xo'p, bu mavzuga to'xtaladigan bo'lsam, haqiqatan aytaman, ayol kishi men qutqarardim, u bo'yin qilardim deyapti. Bu yerda birdaniga bo'layotgan voqea birinchidan, ikkinchidan hammada jon shirin. Uchinchidan, u bolalarda pistolet, dubinkalar bor. Ayol kishi ham oxirda mashinaga yuklayotganda yugurib keldi xolos. U yerdagi erkaklar qatnashmayotgani sabab ham shu. Hozir kimidir deb kimdir o'lib ketishi mumkin bo'lar edi o'sha voqeada. Endi Elbek Rahimov o'ldi, demakki Allohning peshanasiga yozgan ajali kelibdiki, bu narsani masalan u insonni Alloh o'zi oldi. Shunchu aziz yurtdoshlar, birorda
U yerdagi insonlarni ayblamanglar ajrata olmagani uchun. U yerda o'ziga yarasha bosim bo'lgan, o'ziga yarasha davlini bo'lgan. O'shaning uchun ha deb kim chiqsa ikkida bir insonlar qarab turdi demanglar. Bu yerda ham qandaydir sabab bo'ldiki, ular qarab turdi, ular shok bo'lib qoldi xolos. Ularga kimdir pul berib yoki kimdir aytib qarab turinglar deb qo'ygani yo'q. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Agar siz o'sha yerda bo'lganingizda siz ham bu holatga tushgan bo'lardingiz. Katta gapirmang. Endi yana bir holat Elbek Rahimovning onasi ham murojaat qilib chiqqan. Menimcha buni ko'rdinglar shekilli, ko'rmaganlar bor. Hozir video davomida ko'rasizlar, bilasizlar. Marhamat.